uning hayot yo'li va jahon mashhurligi cho'qqisiga ko'tarilishi juda murakkab kechdi. U bugun nimagaki erishgan bo'lsa, bularning barchasi peshona teri va mashaqqatli mehnatlari natijasidir. Mahmud Murodov UFC tarixida o'z nomiga ega birinchi va hozircha yagona o'zbek desam yanglishmagan bo'laman. Bo'lajak atletning bolaligi dastlab O'zbekistonning Buxoro shahrida o'tgan. Kichik yoshdanoq Mahmud sambo va kickboxing bilan shug'ullana boshladi. Ammo uning oilasida fojia yuz berdi va u o'z ona yurtini tark etib, Rossiyaning Tomsk shahriga pul ishlash uchun ketishga majbur bo'ldi. Tomskda Mahmud ko'p qiyinchiliklarni boshdan kechirdi. O'sha paytlar u qurilishga noqonuniy ishchi sifatida yollanib, og'ir va qadrsiz mehnati uchun oyiga atigi 15 ming rubl maosh olgan. Suv va gazsiz sharoitda 12 kishi bilan kichik xonada kun kechirgan. Mahmudning aytishicha, u va uning sheriklari eng arzon roltonni iste'mol qilishga majbur bo'lishgan. Agar dasturxonda non va smetana bo'lsa, uning so'zlariga ko'ra, bu juda yaxshi hayot belgisi edi. 2012-yilda Mahmud Chexiya poytaxti Praga shahriga boradi va u yerda ham bo'lajak sportchini ko'pgina sinovlar kutib turgandi. Men odatda Chexiyada do'konga kirib, u yerda narsa olib, o'sha yerning o'zidayoq yerdim. Chunki borishga joyim yo'q edi. Bir kuni meni tutib ham olishgan. O'qish vizasini ishlash vizasiga almashtirdim. Bu yerda barcha qora ishlarni bajardim. Ko'pincha meni aldab, pulimni berishmasdi. Kunlardan birida men Pyotr Knizhe sport zaliga borib qoldim. Men ulardan mashg'ulot qancha turishini so'radim. Ular esa 10 yevro deb javob qaytarishdi. Bu esa menga to'g'ri kelmasligini aytganimda, menga tekinga kelaverishimni aytishgan. Mana o'shandan beri men shu sport zalda mashg'ulot olib boraman, dedi Mahmud Murodov. Jangavor sambo bo'yicha yetarli tajribaga ega bo'lgan Mahmud Monster Gym zalida Pyotr Knizhe rahbarligi ostida yana mashqlarga qaytadi va aynan 2012-yil 29-aprelda professional MMA'dagi ilk chiqishini amalga oshiradi. Yevropa promotionida raqibini 26 soniyada mag'lub etgan bo'lishiga qaramay, o'sha vaqti yulduzlik maqomigacha Mahmudga ancha bor edi. Biroq uning ishlari izga tusha boshladi va Mahmud zaldagi mashqlari bilan bir vaqtda olib borish mumkin bo'lgan yaxshi ish topdi. Deyarli 3 yil davomida sportchi tungi klubda har bir smena uchun 80 yevro maosh evaziga qo'riqchi bo'lib ishlardi. Ammo uning aytishicha, u bir oydan ko'p tanaffussiz ishlab, jangga qatnashib, yana dam olish kunlarisiz ishlagan paytlari ham bo'lgan. Mahmud Murodovning professional MMA'dagi karyerasi dastlab juda qiyin kechgan. Avvalgi 8 ta jangdan 4 tasi g'alaba va 4 tasini mag'lubiyat bilan yakun topgan. Lekin o'zida kuch topib, 3 ta ketma-ket g'alabadan iborat seriyaga ega chiqdi. Shundan so'ng yengilmas Matsey Rizanskiy bilan omadsiz jangda hakamlar qaroriga ko'ra yengilgan deb topildi, keyin esa 4 ta g'alabadan iborat seriyaga chiqishga muvaffaq bo'ldi. O'shandayoq Mahmud o'zining jangavor xislatlari va tomoshabob chiqishlari bilan boshqalardan ajralib turardi hamda o'ziga ko'pchilikning diqqatini tortdi. Navbatdagi jang sportchi karyerasida butunlay yangicha pag'ona bo'ldi. 2016-yilning 18-dekabrdagi XFN Fight Night 2 turnirida 2 raundda David Ramiro Mahmudni mag'lubiyatga uchratdi. Bu yakka-yakka kurashda Mahmud yelka suyagini sindirib oladi va texnik nokaut sabab yengiladi. Albatta, siz hozir buni jarohatlar oqibatida mag'lubiyat ta'mini totgan o'rtamiyona jangchilar haqidagi har doimgi g'amgin hikoya deb o'ylashingiz mumkin. Rekord 11-6 va hammasi aksiga olgan. Ammo shunga qaramay, bu hikoyaning boshlanishi xolos. 4 oydan so'ng Mahmud yana oktagonga chiqadi va bor mahoratini ishga solib raqibini yer tishlatadi. 1 yil ichida Mahmud 4 marotaba jangga tushadi va har 4 ta jangda g'alaba qozonadi. Shulardan 3 tasi nokaut bilan yakun topadi. 2018-yilning 28-iyunida qachonlardir uni mag'lub etgan David Ramirez bilan jangga kirishadi. Tirsaklari bilan qattiq hujumga kirishadi va jangning texnik yakuniga qadar ortga chekinmaydi. Keyingi yil esa Mahmud 6 ta jangni o'tkazadi va ulardan faqat bittasidagina hakamlar qarorigacha boradi. Bu orada Mahmud 11 ta g'alabadan iborat seriyaga ega chiqadi. Ko'plab MMA muxlislari, ayniqsa yevropaliklar Mahmudning oktagonga ko'tariladigan tomoshalaridan aqldan ozishiga sal qoldi. Ulkan ishqibozlar bazasi o'zbekistonlik sportchining yutuqlariga befarq emas edi. 2017-yilning aprelda XFN turnirlaridan birida mehmon sifatida shaxsan Floyd Mayweatherning o'zi ham qatnashadi
va jangdan so'ng Mahmudga bosh barmog'ini ko'rsatdi. Tanish uchun taklif qildi va ma'lum vaqtdan so'ng Mahmud Floydning MMA jamoasi qaramog'iga o'tdi. 2019-yilning 12-avgustida Floyd Mahmudning aralash shakl kurashlar bo'yicha dunyodagi eng yaxshi jangchisi ekanligi haqida tweet yozadi va Instagramda post qiladi. Kim, lekin Floyd bu borada anchagina yaxshi tajribaga ega va uning bunday bayonot berishi jahonda Mahmud mashhurligining yangi katta to'lqinini harakatga keltiradi. Shunga qaramay u kamtar, mehnatkash, quvnoq hamda nafaqat oktagonda, balki undan tashqarida ham o'rnak olishga arziydigan insonligicha qoladi. So'nggi vaqtlarda Mahmud o'zbek kurashchilariga faol yordam ko'rsata boshladi. U o'zbek jangchisi Islom Muhammadjonovga XFN tashkiloti bilan shartnoma imzolashga yordam berdi. Va Islom 14-oktyabrda bu tashkilotda ilk chiqishini amalga oshirib, avstraliyalik raqibi ustidan g'alaba qozondi. O'tiz birinchi dekabrda jangchimiz Ali Gusenov Abu Dhabi VR tashkilotida dastlabki jangini o'tkazdi. Bu ham Mahmud Murodovning sharofati bilan. Keyin esa Mahmudning hayoti kitobida yangi, katta bob boshlandi. 2019-yilning sentyabrida Mahmud UFC jahondagi eng kuchli yirik tashkilot bilan 4 ta jang uchun uzoq kutilgan shartnomani imzoladi. Va rasman bu haqda ma'lum qilinganidan 10 kun o'tib, Alexey Dikirovga qarshi o'rta vazndagi ilk chiqishini amalga oshiradi va hakamlar qarori bilan g'alaba qozonadi. 2 oydan so'ng qisqa jangda Mahmud Trevor Smithga qarshi jangga tushadi. Butun jang mobaynida Mahmud o'ziga ishonch bilan raqibi oldida ustunlikka ega bo'ladi. Ammo 3-raundning 4-daqiqasida Mahmud amerikalik raqibini nokautga uchratib, kechaning eng chiroyli chiqishi uchun 50 ming dollarni qo'lga kiritadi. Bu jangdan so'ng Mahmud o'z ismi haqida butun aralash yakka kurashlar olamiga jar soldi va bu olam endi u bilan hisoblashishga to'g'ri keladi. Xo'sh, nega Mahmud Floyd Mayweather fikricha butun dunyodagi eng zo'r MMA jangchi hisoblanadi va nima sababdan ko'p sonli muxlislarning yoqimtoyiga aylandi? Mahmudning bo'yi 188 cm, qulochi kengligi 192 cm, vazni esa 84 kg bo'lib, mazkur vazn toifasi uchun juda yaxshi tana o'lchamlariga ega. Yetarli darajada kuchli va chayir tana tuzilishi ham uning yutuqlaridan biri. Sambo kickboxing bazasi Mahmudga universal jangchi sifatida rivojlanish imkonini berdi. U janglarini tomoshabinlar diqqatini tortadigan, ta'sirli uslubda o'tkazadi va kurashni aynan o'zi istagan joyda boshlay oladi. Jangavor turishda ham, parterda ham ko'nikmalari yetarli. Mahmudning qo'llari juda tezkor, aniq va texnikalarga usta. U istalgan burchakdan, istalgan qavatlarga seriyali, kombinatsiyali va yakka tartibdagi zarbalar bera oladi va ularga yuqori tepki yoki tizza bilan qo'shimcha joziba bag'ishlaydi. O'zbek sportchisining harakatga soluvchi Grant and Pound tashqaridan qaraganda shunchalik qo'rqinchli ko'rinadiki, u tom ma'noda raqiblarining boshiga mushtlari va tirsaklari bilan urib, ularga hech bir imkon qoldirmaydi. Mahmudning axloqi haqida alohida ta'kidlab o'tish kerak. UFC'da bo'lgan paytlari uning o'zining tutishi ko'zga yanada ko'proq tashlanib boshladi. Mahmud aql va murosa bilan ish olib boradi. Murabbiylarning maslahatiga quloq soladi va ahmoqlik qilmaydi. Bundan tashqari Mahmud osmondagi yulduzlarni olishga intilmaydi, balki jangda unga berilgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, jangni yakuniga yetkazishga diqqatini qaratadi. Buni 19-ta muddatidan ilgari yakunlangan janglardan ham bilib olishingiz mumkin. Va eng asosiysi, Mahmud to'liq ustunlikka ega bo'lgan g'alabalar seriyasiga qaramay, jangchining olg'a intilayotgani va turli jabhalarda o'z ustida ishlab, o'sib borayotganini ko'rish mumkin. Bu bo'lajak chempionlarga xos asosiy belgidir. Mahmud Murodovning hikoyasi yakunlanishiga hali uzoq vaqt bor. Ammo hozir u aksariyat yoshlarga motivatsiya beruvchi roliklardan ham ko'proq motivatsiya bermoqda. O'z millatining jonli, haqiqiy va yorqin vakili Mahmud Murodov. Akalar, rolik sizlarga manzur kelgan bo'lsa, har doimgidek oshigan qo'llaringizdan moshni like va kommentariyalar kutib qolaman. Video so'ngida uyda o'tirib telefondan pul ishlashni o'rgatuvchi Telegram kanalimizni eslatib o'tmoqchiman. 9-may kuni Amerikaning Florida shtatida UFC 249 turniri bo'lib o'tadi. Bu jang kechasida Tony Ferguson va Justin Gaethje qarama-qarshiligiga guvoh bo'lamiz. Kanalimiz tahlil va analizlariga ko'ra, bu jangda Tony Ferguson g'alaba qozonadi.
Bu g'alaba ortidan yaxshigina pul ishlab olmoqchi bo'lsangiz, kommentariyadagi omad silkasi orqali o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Telegram kanalimizni va omad silkasini video ostidagi kommentariyada yozib qoldirdim. Sizlar bilan har doimgidek UFC va boks yangiliklarini birinchilardan bo'lib yetkazib beruvchi Vodiy TV kanali bo'ldi. Ko'rganda görüşgünce.